Muhammed Ziyahan. Alhamdulillah diyor dile biliyor mu? Türü başı yüzü kurtarıyor mu? Cid. İnşallah mənə şu fərzəndi ona qusub qatdı git bu git. Bu isə yaxşı bu gitsə qara qələmən digən niyyətlərim var əzizlər. Bu ko'rib turganingiz bo'lakay 2017 yil irsiy genetik kasalligi bilan chalingan. Ya'ni uning suyaklari hali go'dak bo'lishiga qaramay yemirilib bormoqda. Bo'lakay o'zi istasa ham mustaqil yura olmaydi. Onasining aytishiga qaraganda bo'lakay 3 yildan beri 4 devor orasida sog'ayib, chopqillab ketishiga najot kutib kelmoqda. Ushbu kasallik 10 mingta bolakaylardan bittasiga uchrashiga qaramay, uni Spinraza vaksinasi bilan davolash imkoniyati borligi ham aytilmoqda. Aziz do'stlar, videorolikni oxirigacha tomosha qilsangiz, aslida nima gap, nima so'zligini bilib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, mehri daryo saxiy insonlar. Men sizlarni Farg'ona viloyatida Damg'ara tumanidan bezovta qilyapman. Men sizlar bezovta qilishim sababi mana shu farzandim Muhammad Ziyo hozir 3,5 yoshga kiryapti, lekin 3,5 yoshga kirishiga qaramay oyoqlarini umuman bosmaydi. Umuman qimillamaydi, boshini tutolmaydi. Xullas harakatlardan chekinlangan. Biz bu harakatlari kamligini to'g'riligida bilganmiz. Harakatlari kamligini keyin doktorlarga borganimizda neuropatologlarga, neuropatologlar bizga DCP diagnozini qo'yib berishgan. 2,5 yoshgacha O'zbekistonda har xil tumanlarida hamma neuropatologlar shu DCP deyishdi, DCP diagnozi bo'yicha bizga cheklov o'rnatdik. Oxiri 2,5 yoshdan o'tganda akkumulyatorga bordik. Akkumulyatorga neyrohirurg ko'rishdi. Bizni bu balada DCP emas, bu balada irsiy kasallik bor o'xshayapti deb bizni genetiklar tekshiruvga jo'natishdi. Skrining markaziga genetik oldiga borganimizda shu farzandimizda spinal meshichna atrofiya degan kasallikka taxmin qilyapman deb O'zbekistonda bittaga laboratoriya genetikologiyaga jo'natishdi. O'sha laboratoriyada biz analiz topshirdik. Men afsuslar bo'lsinki, o'sha doktorlar taxmin qilgan kasallik rost bo'lib chiqdi. Kasallik 6 mingta, 10 mingtadan bitta balada uchraydigan juda ham kamyob kasallik ekan. Bu kasallikda eng yomoni mana shu sekin oyoqdan boshlab tuppaga qarab chiqib ketar ekan. Mushaklar yemirilishni boshlar ekan, sekin-sekin bala mushaklari yemirilib oxir o'pkasiga, yuragiga o'tar ekan. O'pka bilan yurak ham mushaklardan iborat bo'lgan uchun o'pkasi qisqarib ketib, oxiri nafas ololmaydigan bo'lib qolar ekan. Yuragi ham mushaklardan iborat bo'lgan uchun afsus, bu kasallikda eng oxiri mana shu o'pka bilan yurakka borsa bala nobud bo'lar ekan. Bu kasallikda davosi bor, lekin juda ham qimmat ekan. Davosi bor bo'lib turib, nechta bolajonlar mana shu kasallikdan o'lib ketyapti. Davosi borligi uchun juda ham qimmat bo'lgani uchun men xalqimizdan
odam so'rashga majbur bo'ldim. Bizga Amerikada ishlab chiqarilgan Spinraza degan vaksinasi kerak. Bizga 6 ta o'sha vaksinadan kerak. O Spinraza degan vaksinani har birtasini narxi 110 ming dollar. Bizga hammasi bo'lib 660 ming dollar pul kerak. Azizlar, to'g'ri tushuninglar, to'g'ri bu juda ham katta summa. Lekin insonning hayotini oldida topiladigan narsa. Biz hamma yog'imizni sotsak ham shuncha pul chiqmaydi bizda. İltimos qilaman, farzandimiz saqlab qolaylik. Mani farzandim o'zini teng qullar qatorida yursin, yugurib. Katta bola bo'lsin, mana shu vaksinani olsa, o'sha yo'g'iga donnini to'ldiradigan bu vaksina butunlay yaxshi bo'lib yurib ketar ekan. İltimos azizlar, qullaringdan kelgancha Alloh qodir qilgancha yordam qilinglar. Agar moddiy tarafdan yordam qilinmasalar, mana shu bizni ma'lumotlarimiz har xil joylarga tarqatib, qullaringdan qanaqa yordam qilish kelsa, o'sha hammasini qilib beringlar, yordam iltimos. Farzandiki juda ham yomon ekan azizlar. Farzand men chida bo'lmasa ekan, xullas bo'lmadi. Mana birinchi farzandim, boshqa farzandim yo'q. To'g'ri tushuninglar meni. Mani ko'rib turgan aziz ota-onalar, musofir yurtda yurganlar, iltimos qilaman, mani kim ko'rib turgan bo'lsa yordamlaringni ayamanglar. Aqliy taraflama juda ham yaxshi. Inshaalloh mana shu farzandi o'lib o'sib katta yigit bo'lsa, yaxshi bo'lib ketsa, qori qilaman degan niyatim bor azizlar. Iltimos qilaman mehribonlarim, hozirda mana suralarda yotiladi. Shuda to'xta surani biladi, yodlaladi. Muhammad Ziyoxon. Alhamdulillah, yodlab bering. Turib shu qo'llaringni tutib atta. İltimos mehribonlar, qo'llaringdan kelgancha Alloh qodir qilgancha yordamlaringni ayamanglar. İltimos qolaman sizlardan. Azizlar, bu muhammadiyaga profilaktika uchun og'iz mushuklar og'izlari ham mushuklardan iborat bo'lganligi uchun suvlarni bular yaxshi yutolmaydi, og'zi yaxshi ishlamaydi. Shuning uchun balg'amini, suvligini uni yaxshi mustaqil yutolmagani uchun o'sha apparatni olishga majbur bo'ldik profilaktika maqsadida. İnşallah mana shu ukolga yetib borib olganimizcha ukkasini yaxshi saqlab turishimiz kerak. Oh,
Oldu, oldu.